Erkaklarni ipiga erga tegyapti. Haqiqatdan ham itga tegyapti. Qutulayotganimizga shukur. Bir xursandman, bir xursandman. Voy, aylanib Men bularga kelin salom qilaman. Voy, Men dushmanlarimni ko'rib olay. Endi ozgina sal tomi ketgan, xafa bo'lmaysizlar. Hammanglarga общий bitta. Bo'ladi. Endi bularga gul otaman. Otmang! Otaman. O prokatga kelgan pasportimga. Baxti ochilsin, bu yerda shuncha ersiraganlar o'tiribdi. Yo teptirasizlarmi? Ay, 1 2 3 deganda ilib olinglar, hamma. 1 2 3. Aldadim, aldadim. O'rtaga otaman. Tayyormisizlar? Otaman, otaman. Singil, otma. Baxti ochilsin. 1 2 3. O'ling, ey! Sizda eringiz bor-ku. Sharmanda. Jirtillab ilib olganingizni qarang. Kap katta xotin. Nevara, chevarali. Endi sizga qaydan topamiz? Aylana, bu yoqqa olib keling. Ana ular xafa bo'lib qoldi. Kim? Ha, orqadagi qiz. A, bo'pti. U ham qiz emas. To'rtta bolali xotin, yaqindan qarang. Mana Ana shu. Onam tabriklasin. Ona, tabriklang. Ona, tabriklang. Tabriklang. Ona, bunday deng. Qizim deng. To'nqayganda to'qqiz tug'ing, enkayganda egiz tug'ing deng. Ayting. Qizim, qizim, baxtli bo'ling. Ha. Qizingiz, o'g'lingiz ko'p bo'lsin. Ha, o'zi rejam ham shunday. To'nqayganda to'qqiz, To'nqayganda to'qqizta tug'ing. enkayganda